Yani biznes modelini hazır dokunda en adamları milyarder ve milyarder katken nasıl bizim biznes model. Eğer ki etuatı kim yangi biznes model uylab topsa da albatta milyarder olabilir. Çünkü adatı hamma bir xil modelden faydalanadigan bo'lib qoldik-da. Mesela ki tadbirka yoki supermarket formati bir model. Bo'lsa xizmat ko'rsatish modelden kimdir faydalanadi. Yani hamma lekin o'xshash bir-biriga o'xshash modeldan foydalanadi. Uchinchi tema bu strategiya va ishlab biznes protsessi deyiladi. Ya'ni o'zingni qo'y bu kompaniya ochmoqchisan, biznes modelini tanlab ol deydi. Kompaniya qurmoqchisan. Oddiy bir qishloqda korxonami yoki tuman doirasidami yoki shahar doirasidami yoki mezdunarodni kompaniya qurmoqchisan. Uning uchun sani videoni bo'lish kerak. Maqsadlaring, sel kompaniyani missiyasini tushligi. Shu bilan birgalikda qaysi biznes protsesslar senga eng muhim hisoblanadi? Mana shu biznes protsesslarni oldindan hisob-kitobini qilib oldindan yozmasa, odatda juda ko'p tadbirkorlarni ko'ramiz. O'sha protsess bilan shug'ullangan deydi. Ishlab chiqarishni misol uchun xohlagan ishlab chiqaruvchi sexga bersam, o'zingiz brendingiz bilan chiqarib beraverasiz. Misol uchun dunyodagi eng kuchli kompaniyalar iPhone hozir ular ham umuman ishlab chiqarish bilan shug'ullanmas ekan. Ularning biznes protsessi faqat sotuvga qaratilgan ekan. 250dan ortiq kompaniyalar ularga xizmat ko'rsatadi. Bironta detalni o'zi ishlab chiqarmas ekan. Ya'ni mana asosan sotuv bo'ldi, boshqa brendni tanitgan brendni sotuvi ularning biznes protsessini asosiy. Undan keyin xo'p biznes protsesslarni aniqladik. Endi senga kim kerak? Komanda kerak bu ishlarni amalga oshirish. Shuning uchun o'zi personal qanday qilib to'g'ri ishchilarni olish, to'g'ri e'lon berish, to'g'ri motivatsiya berish, agar motivatsiya ish bermasa to'g'ri rotatsiyani ishdan bo'chatish, mana shu protsesslarni o'rgatadi. Bundan keyingi narsa eng katta jihati finans, uchot kontroli, ya'ni moliyaviy hisob-kitoblarni to'g'ri yuritish. Pulni investitsiya qilganingiz bilan, pulni o'zi biznesga boshlaganingiz bilan uni har bir tiyinini, kelishini, ketishini hisob qilmasangiz, bu biznes sizga samarador bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bir komanda bor, g'oya bor, protsesslar tayyorlanadi. Endi finansni tahlil qilmasang, foydasi yo'qligini tushuntirib boryapti. Undan keyin o'zi bitta poток ketgandan keyin o'zi audit svoy biznesa deyapti. Ya'ni bir marta sikl qilding, g'oya topding, modelini topding, o'shanga mos strategiyani tuzib chiqding, necha yillik, 5 yillik, 10 yillik va kadrlarni yollading, moliyani jalb qilding, endi audit qilgin deyapti. Biznesni bir qatorda auditni o'tkazgan. Audit svoy biznesa degan tema bo'ladi. Undan keyin o'zi antikrizislar, chunki mana bizda har 4-5 yilda iqtisodiy krizislar bo'lib turibdi. Shuning uchun biznesda ham krizis boshlanmasdan krizga tayyorgarlik bo'yicha tavsiyalar, bilimlarni olish o'ta muhimligini o'sha yerda sezdim. Nimaga? Birinchi yil shu Gadoy Abuchinni o'qiganimda noyabr oyida bu tema to'g'ri keldi. Men to'g'ri kompaniya ham keldimda shu ishni joriy qildim. Natijada aynan shu qilgan ishim mana pandemiya davrida bizani kompaniya saqlab qoldi. Ana shu bilim evaziga men kompaniyam qariyb 24 mingdan oshuv zararga ketdi, lekin kompaniya saqlanib qoldi. Undan oxir keyingi tema o'sha avtomatizatsiya soyib, ya'ni hamma jihatlarni qilgandan keyin endi qaysi jihatlaringni avtomatlashtirish muhim. Mana shu temalar yoritilganligi bitta nol ideyadan boshlab to'laqonli biznesni bir yo'lga qo'yib yuborish bo'yicha ketma-ketlik mavjudda. Mana shu ketma-ketlikni olganingizda sizda biznes bo'yicha kompleks bilim paydo bo'ladi. Va har qanday endi men biznes boshlayman degan odam keyingi qadamlarni qanaqa to'g'ri qo'yishlarini o'zida bilimlarni o'zi ega bo'lishga muvaffaq bo'ladi. Chunki men o'zimda his qilganim uchun shuga juda ko'p o'zim tadbirkorlarni ega bo'lsak, qanaqa holatda nima reaksiya qilishimizni bilish o'sha borib chuqurga tushgandan keyin nima qilaymiz, chuqurga tushmaslik uchun nima qilish o'rganilarkanda bu endi bir yillik dastur. Bir yillik dastur. Shunda bir oyda 2 kun Sayboradagi davlat ko'zlari kelib, shu O'zbekistonga kelib, bu boya aytganimizdek dasturda nechta odam o'qidinglar? Men masalan, Zenskiy akademiyada 44 kursdoshim bor. Yo'lda bilimdan tashqari 44 kursdoshim eng
Bunlar bizim de ben kegeçiydi. Bizim de bu vakti rahbariydi. Bugün ki bu yolda kevatken dostlar, tanık insanlarına okuyman. Bilim zor, ustaz zor, kenten zoru deyin. Muhakkakli insanlarına okuyman, makatli okuyman diyen kadarlar ne yapacak? Bakın bir yer mütefalda böyle. Adam var, şey sabah böyle. Adam var, zaten bence okul, bu işte ne bölgen. 2018 yılın ofarda başlangıcı bu, birinci kayık. Üçende birinci martaman 18 yılın dekabr oyla şu narsanı taklif kılgenlerde şu narsaya borgen. Bana var uçen birinci başlangıcı işlekte borgen idi. Bu yerde dersler uçen. Riyan katta biznesmen uçen tutma hesaplardı. To'g'ridan to'g'ri Bishkekga kela olmasdan Shvetsariyaga borib, Shvetsariya orqali kelardi. Bishkekka. Shunchalik muxlisligidan, ya'ni shunaqa darajani ko'rganingizdan keyin biz o'zimiz shu tani oldingdan oqqan suvni qadri yo'q degandek, o'sha birinchi yil o'sha Gadoyev uchun bir 8 kishi edik. O'zbekistondan 8 kishi har oy shu Bishkekka boriladi. Orada bir marta Almatada ham bo'ldi. Ikkinchi yilda bo'ldi. İkinci yıl hazır ve bugün kunda Gadoy Abu Chayna'da Toshkentda bo'lyapti. Har oy Toshkentda unda 50 dan oshiq tadbirkorlar ishtirok etyapti. Unda asosan Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistondagi tadbirkorlar O'zbekistonda jamlanyapti. Endi ko'p yo'llar ochiq bo'lsa, hudud-hudud qildi. O'quvchilar ko'payib ketganligidan hududlarga bo'lindi. Rossiya tomonini Rossiya o'zida bo'ladigan bo'ldi. Qozog'iston, Qirg'izistonni Qozog'istonda bo'ladigan va O'zbekiston, Tojikistonni Tojikistonda o'tkaziladigan, ya'ni guruhlar qilib